Mana uni qarang mana. Bunaqa ta'mni qidirib ham topa olmaysiz. Mansurbek kalla pochcha xaladeslari va tushonkalari. Bu shunaqangi tushonkaki O'rta Osiyoda yagona desa ham bo'laveradi. Bu gapimiz isbotiga faqat kelib yeb ko'rib isbotini ko'rishingiz mumkin. Juda ham mazali bo'lgan. Manzilimiz Namangan viloyati Qo'rg'on tumani Kumidon svetoforida Mansurbek market yonida. Chustdan kelishingizda dengiz tulporidan o'tganingizdan keyin keyingi svetofor tagida. Namangan shahridan kelishingizda Dunyo oshxonasidan o'tganingizdan keyin svetofor yonida. Kelinglar, maza qilib yeb ko'ringlar. Afsus qilmaysizlar. Xudo xohlasa o'zim xizmat qilib beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.